E bunu Trofim Zikra Lara basam, bunu bunu non bermesin de mi? Git ne basam, like Muçu like like. elli. Muçu like. elli. Çiz like bas oturamız. Oğuz Rahmet ket ket ket. Dayın oturamız dostlar. Dayın oturamız. Canı sağ olsun. Yeki kıskaydın. Like toplatmayız. Ket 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 ket. Dostlar yeki ettin. Ekran bas. Dostlar. Deli. Kanik. O'sha kunga mana gapimiz apsga olib olinglar, mana el xalqi oldida Qirg'iziston, Qozog'iston mana aziz shuncha auditoriya xalqimiz, musulmonlarimiz turibdi. Beayi parvardigor, o'zim og'aynimga nisbatan gapirgan gapimni ochkoyi nabirat qilib, mana bu yerga chiqib olib, ochko ushlab, Muhammadni unaqa qilding, Muhammadni so'kding, uyidi, buyidi deb tema qilib, pashshadan fil yashatgan insonlar diqqatiga gapirmoqchiman. Men o'zim og'aynim bo'ladi bu bola. Bilib bilmay turib xato qilib qo'ydim. Senlardan men hech qanday kechirim so'ramayman. Qalbim pok, iymonim toza. Qachondir kechirim so'rasam, tavba qilsam, men Xudoga tavba qilaman. Sizlar mana bu yerda chiqib meni so'kib, paloncha, pistoncha deb ochko yig'ib, unaqa deganlaring bilan hech narsa o'zgarib qolmaydi. Meni vijdonim tov, pok. Men yomonligimdan ko'ra yaxshiligim ko'p inson deb bilaman o'zimni. Men bilib bilmay gapirib yubordim o'sha gapni. Til besuyak, til besuyak. Og'aynimga gapirdim. Gapim noto'g'ri ekan, Allohdan kechirim so'rab tavbamni qilyapman. Ko'nglim toza. Senlar mana bu yerga kelib so'kinib o'zingga o'zing gunoh orttirma. Gunoh orttirma. Ochko yig'ishdi men ham bilaman. Beayi Parvardigor, hammani aybi bor. Hattoki Shukrulloh domillarga ham qancha yopishdinglar. Men oddiy bir gunohkor bandaman. Men domilla emasman, ma'ruzachi emasman, dindan xabarim yo'q. Men bir kaltafahm insonman. Shukrullo domillaga qancha yopishdinglar. Allohni o'zi kechirsin hammamizni. Har bittamizni gunoh savobimizdek narayda Xudo taroziga qo'yib o'lchaydi, senlar emas. Senlar mana bu yerga chiqib olib, meni nomimdan foydalanib, orqamdan so'kinib, like, podpiska yig'ma, erta gunoh bo'ladi o'zingga. Sen savobni tushunayotgan inson bo'lganingda meni so'kib emas, Sardorbek, a shunaqa gap noto'g'ri gapirib qo'yibsiz. Men mana shunaqaman, men hech qachon so'kinadigan inson emasman. Men bir dindan xabarim bor, ukajon. Noto'g'ri bo'libdi ana shu gapingiz deganda men to'g'ri tushunaydim. Chiqib olib turib kecha aroqni ichadigan bolalar meni chiqib Muhammadni so'kding deb onamdan so'kayapti. Ye? U qanaqa narsa bo'ladi? Kecha payshanba kuni aroqni ichib, juma kuni juma muborak deyish bo'ladimi? Unaqa insonlarni men bilan qo'yib qo'ygan joyim bor. Men o'zimni yo'limda ketaveraman. Agar yomon inson bo'lganimda mana efirimda 4000 ta, 5000 ta, 10 mingta, 20 mingta, 30 mingta odam meni kuzatib o'tirgan bo'lmaychi edi. Senlarni qorning och. Senlarni qorning och. Senlarda aktiv yo'q. Senlarni hech kim tanimaydi, senlarni hech kim boqmaydi. Meni yomon ko'radigan insonlarni oldida ochko olish uchun, meni yomon ko'radigan insonlardan podarka olish uchun meni so'kib chiqyapsizlar. Beayb Parvardigor, yana aytaman. Hech kim aybsiz emas. Men gapirgan gapimdan tilimdan ushlash senlarga emas. Senlar domilla emassan. Senlar bir buyuk inson emassan. Senlar bir alkash, kecha aroq ichib yurgan, kecha birovni onasini so'kib yurgan, o'zidan o'zi birovga bir velosiped olib bermay qo'yib, birovga uy olib bergan insonlarni gapirib yurgan g'ibatchi ko't erkaksanlar. Senlarni erkak ham deb bilmayman. Hech qaysingda aqling emas yuzimga kelib gapirish. Mana gapiraman desam menda ham auditoriya bor. Menda ham ikki qarish til bor. Gapiraman desam gapda hech kim meni yenga olmaydi. Joyi kelgan paytda manaman deganda ham tilini kesib qo'yaman gap bilan. Tilini kesib qo'yaman gap bilan. Ikki og'iz gap gapiraman, tilini kesib qo'yaman. Meni oldimga chiqib gapira olmaydim, kelib gapirishga aqli ham yetmaydi. Prosta tak orqamdan gapiraman. Aktiv yig'ish uchun, birikta donat olish uchun, narsa qilish uchun TikTokka chiqib olib meni yomon ko'rsatish sizlarga emas. Mendan aktiv yig'ish uchun meni yomon ko'rsatish senlarga emas. Senlar shaytonni, iblisni qulisan. Men Xudoga shukr, insonlarga yordamim tegib yuribdi. Mashalloh, men bundan xursandman. Men kimgadir yordam qilgan bo'lsam, Alloh uchun yordam qilganman, minnat uchun emas. Senlar birovga bitta velosiped olib berganmisan, kurrachalar? Men u ismni so'kish ko'nglimda ham bo'lmagan. Tavba qildim keyin ma'nosini tushunib. Kim ma'nosini tushundim, o'layga. Kim ma'nosini tushundim. O'zim og'aynimga gapiruvdim, o'zi ko't bo'lsa ham ismi ulug' ekan u bolani. Ismi ulug' ekan. Payg'ambarimizni ismi ekan. Alloh meni kechir. Ey Xudo meni kechir. Xudojon meni kechir. Beayb Parvardigor, meni kechir Xudo. Men Xudodan kechirim so'rayman, senlardan emas. O'zingni ehtiyot qillaring. Aytchating. Tura dushi.
Yes, kilip aldı yobuzi. Yaş kutlu olsun, ismin adı. Yes. Bu anı uzunsak. Kim var mı? Ben cinsam kutlu. Hayat dik. Neyiz? Pande çok. Pande çok neyiz bunun için? Hey! Adı sağır. Hayat dik, adı duşu. Alper, anı hava çıkma yaptı. Aslaş mı? Bir çabı. Popu ağlar yapın. Adama da gel, selam aleyküm. Rahmat, doğu. Varızge şükür, rahmat. Hayat dik, adı duşu. Yana bitta gap aytaman. Libboy bitta insonni ham ko'nglini og'ritish oson. Bu ko'ngil ana shunday narsaki, ming jahldor insonni ham ichida ko'ngli yumshoq bo'ladi. Ichida ko'ngli yumshoq bo'ladi. Lekin ming onasini emsin, ko'ngli og'ir insonni ham, ko'ngli yaxshi insonni ham ko'ngliga bir yuziga tabassum ulash har kimning qo'lidan kelmaydi. Men insonlarga bepul kulgi beryapman. Bepul yuziga tabassum ulashyapman. Qanchadan qancha insonga yordam qilyapman. Son-sonoq oyoq qo'l barmog'ingni sanog'i yetmaydi. Men minnat qilish bo'lsa ham, gap bo'lsa ham gapiraman. 2 metr tilim bor menda. Lekin hech qaysingni ko'tingdan emas. Qaysi biring borib turib, masjidga borib birovga bir bepul suv berding? Mana senga bitta savol. Qaysi biring borib turib, masjidga o'zingdan o'zing savob uchun, Alloh uchun borib turib joy namoz tarqatding? Qaysi biring? Hech qaysing. Yana chiqib olasan taqvodorni yoqib. Muhammadni so'kding, baloni so'kding, batarni so'kding. Men qirqilab qo'yib berdim. Beraman yana. Dalshi to'xtamayman. Xudo menga kuch-quvvat berib tursa, oyoq qo'lim but bo'lib tursa, insonlarga yordam berishdan hech qachon to'xtatmayman. Birovga bitta velosiped bermay turib, birovga bitta bepul suv bermay turib, gapirganingda siskaman. Siskaman bundan keyin orqamdan gapirib video qo'ygin, siskaman. Ana men aytdim. Sardob, gapir sharting. Janagi janagi Isonning nomeri Qirg'izistonski ma? Qirg'izstan ba, Qirg'iz bavrimiz ba? O'zbekistonmiz, O'zbekistonski nomer. Qas, beram. Men kimga aytam, shunday, qaysini aytam? Men qunuydi nimaga ovozi chiqmayapti menga? Ey, chiqib chiqmayapti. Ey, menga ovoz chiqmayapti. Ovozing yo'q seni, ovozing yo'q, tushib chiq bitta. Bananxo'r. Men jlonay kimga aytam, jlonay kimga aytam? Nima deyapti bu bilad? Sikilar meni deydimi? Yo'sh, yistib o'tirmanglarmi? Qo'sh, qo'sh. Qo'stish. Ko'ti yuvilmagan chala mullalar bilad. Onasini emsa, og'ir shu, og'ir yaxshilik bilan tugamaydi, shu ketish bo'layotgan biz. Ko'ti yuvilmagan chala mullalar menga bilad dindan dars beradi bilan. Buni so'kding, uni so'kding. Chala mullalar bilan. Kecha bilan arroq ichib TikTokga chiqib, onangni siskadi. Begunoqlar so'kib yotuvding. Bugun chiqib olib, Muhammad so'kdi. Achib o'shniklar bilan. Musurlar bilan. Gapir. Jana atiga mana jana Gibsonning. Yes, Ansar niye aytdin? Niye aytdin otini? Otini aytdim ki. Ansar otini. Jamal joq, nerede surab tur, nerede surab tur, period qilyatirim. Atigim familiya men ati. Hozir. Bir sekund. Familiya imi. Ismini yozib oldim. Ismini yozib oldim dedimki, ko't. Ismin Jamal. Tanimayman odam. Jamal emas pa, Jamal. Soning familiyasi qanday, familiya imi? Aka. Assalomu alaykum. Aka, ism familiyasi nima edi boya kartani? Pattayev Jumaboy, lotin tilida. Pattayev Jumaboy, Pattayev. Ikkita temi yo bitta temi? Boshidan Jumaboy P chiqadi. Jumaboy P chiqa ekan, Jumaboy. Jumaboy deb chiqmaydi, na yerda yozib ko'rak ating, yozib ko'rak. Ating yozib ko'rak. Kartan terdim, atın yazı görük. Familia iyi mi? Pattayev, Pattayev. Pattayev, Jumaboy. Uzbekistan. Pattayev. Viza kartı mı ki? Viza kartı mı? Ha, viza kartı, viza kartı. Viza kartı iki. Numa kartan, bana o banki, bank nomi? İpek Yolu Banki. İpek Yolu Banki, viza kartı. Shusa aka aytaverasizda telefon qilib, ha? Bo'ldi aka, jon qo'y, aka, jon qo'y. O'zda ehtiyot qiling, men rahmat. Mayli aka, jon rahmat.
Ne? Pattayev Cumabayev ne korup durma? Ha, buldu buldu. Ben korustum ha. Blokladı. $50 bavurum. $50. Boladı. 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 Koldan kigençe. Boladı. Boladı. Davay. Ot. Bot. Ot. At bırak. Çoşma. Çoşma. Erike bilen boyağı çekeş. Şeriklerin yem çakır. Sıra sıra. Düştü mü? Bilmem. Kara. Erike bilen şeriklerin yem çakır. Ularam pul otsun. Ularam otsun. Otsun. Uçka bir oynagam ben men. Uçka bir oynagam ben men. Aka. $50 $50 tushdi aka kartangizga. Gulsun degandan tushdi ma? Gulsun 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 degan ismdan kelibdi. Qozog'istondan tashlabdi. Hayat. Hayat bek aldushi bratan. Do'stlar, hayat bek Bak sizde bir işe, hayat. Özümüz yetişti bu işe. Azamat Ake, yok yok, Nixon Amas Ake. Özümüz yetişti. Batıl'da yutken ben Ake bulardı. Ağandarına dur, komik kesin. Azamat Ake, bu Nixon yığılıkken yok. Bu Nogro insan bu, Xudo o'zing kechir. Bana yuragi parol insan bor yosh bola, o'shani operatsiyasiga menga yordam so'rab keluvdi, men qo'ldan kelgancha yordam beruvdim. Operatsiyaga $2000 pul kerak ekan. Bunlarni batilda yutudim, qoshini mana qoshini o'rniga ehson qildirayapman. 3-ga 1 o'ynab yutganman, qoshini olish kerak edi polni. Sardor aka? Ha, aka. Qarang, akadan amiga viza kartaga pastiga 75.68. Ya unisini aytmang aka, siz pul tushganini ayting menga, siz nima deyapsiz aka? Yo, o'sha chiqqan dollarimizda bir summasida aka o'sha. Yo'q. Kartangizga pul tushsa, ichida pul tushgani ko'rinadimi? Ura ulangan, lekin mana ovoz chiqmayapti-da, aka meniki o'zi. Nimasi chiqmayapti, aka tushunmadim. Summasi chiqmayapti-da. Ah, xo'p, siz pul tushganini ko'ring, borib tekshirtirib aka. Ha, tekshirtirib ko'rishim kerak, ha? Ha, siz pul tushdimi, yo'qmi, o'sha tekshirtirib ko'ring deyapman. Siz aka kodini hammaga ham aytavermang sizga. Qarzga tiqib tashlaydi kartangiz aka, unaqada. Nasıl hatta bu men aka? Ya, to'g'ri. Ya. Hoz ko'chaga chiqaman aka. Efirda 4000 odam turibdi. Qanaqa odam o'tiribdi? Qayerdan bilaman aka men? Siz kodlarni aytmang. Bo'ldi aka, bu ko'chaga chiqaman aka, ko'chaga chiqib, sizga bir yarim soatdan keyin men umid qilib aytaman aka. Bo'ldi aka. Qancha tushganini aytvoring. Azor, maladets, krasavchik, Alloh rozi bo'lsin sendan, do'stim. Maladets. Bitta qoshing, bitta qoshingni kesdim mana. Qara bundan keyin o'ynasak ayash bo'lmaydi. Qoshdan o'ynasang qoshingni olaman. Bir marta ayadim chunki. Man gap yo'q, smelana xurum. Zala. Aziz. Magab jigaram o'zi. Yaxshimi hayot jotkim? Sen chalo. Yaxshi. Man astrelang yo'qsa qanadir bo'g'ilyapsan sen jotkim. Au. Au. Bilmiyim, birisi şart, birisi şart. Şart verin de, şart verin. Bir gün verin de, kaçını verin. Böyle birisi şart. Ağız yok ki, bunun haramını, bunun ağız yok ki, pas diye Andrei'ydi. Bari ağızın toğulları tutsun ya, sıkı var. Vaps kostuş, vaps kostuş. Açtış ağızın, dağılsın. Dağılsın, açtın. Kotağmaz, ağızın yok, ey. Durbun kelle. Spirme başarı. Pardon. Ben de işte yapın, yapın. Pardon, есть персонаж, мен желанием, бірінші ойын ұттық қой, желание айта аламын дұрыс қой, а? Айт, айт, айт. Мен желанием, жа, қайырымдық істеп жатсың ғой, садақа жасап жатсың ғой. Менге перевод қыл, Ансар, бұны гапыны түсінбеп. А, құлдас, Ихсан қиыпсан ұ депті, сені мен Ихсан қылсам дейді. Соған Қазақстанның атынан, қазір бірінші желание, Қазақстан атынан қайырымдыққа қосып жүр біздің де атымыздан. Хорошо? Ош. Мен желанием, просто жақсы істеп отырғаныңыз, бірінші желание. Аха. Саған да қайырымды жасасын дейді. Ей, көмектесеміз ғой. Мен екеуінен овозы келмейді. Ұят құттағылары мен Ахмадбай, Ахмеди, мен ол инсанға өзім номымнан қолымнан келгенше жәрдем қылғанмын, яна ем жәрдем қыламын. Оны желанияға қосып отырсың шарт емес. Мен ол инсанның операциясына жәрдем қыламын. O jelane bu mey, çünkü ben barbar beram. O blay da blay kumek tutun bi. Sen aysan gen barbar beram. Ha, baska jelane atayım ba? Ya, o blay da blay kumek tutun bi o adam. Çünkü
Uy insonga sen aytsang ham aytmasang ham men o'zim oldindan berganman i operatsiyasigacha ham o'zim beraman. Men bo'ynimga olganman yordam qilaman. Davay, davay, davay. Anzor, onda ayt sen birinchidan ayt. Men temada emas, просто tema endi kiribotma ayt. Davay Aziz, birinchi shart, birinchi shart. Turishik shamen turasinda ko'chada bilasin birinchi shart. Turishik shamen turib ovoz kelmaydi. Otdiq otagani. Ekoyingga ovoz kelmaydi. Amaga sen mikrofon dursa qorroqmi? Attim otagani. Lekin o'zi shartdan deb kelishmadik-da. Hozir tavakkal bitta bosdinglar, qabul qilib yubordik. Sizlar qanday shartdan deb bunaqa seriyozni o'yin olib ketdinglar, men tushunmadim. Yo'q, men mujiksinlarman shartdan deb. Ya, biz mujik, biz bajarib beramiz. Shartdan deb hech kim aytgani yo'q. Ana bos, mana masiz shartdan mana. Bos, mana haqiqatdan mana shartdan. Odam shoshma, shoshma. Shoshma, menda mana 4000 odam turibdi-da. Shartdan deb kelishdikmi yo men sizlarga bosinglar deb aytdimmi, do'stlar? Bizlar tavakkal bosdi, bitta o'ynaylik dedi, bosib qo'ydim. Hech kim shartdan degani yo'q. Sen boshqa temani gapirib ketding. Shart deb aytdiksin. Mana yo'q, hech kim aytgani yo'q deb yozyapti mana. Seni ovozing yo'q, o'tirmasan, seni ovozing chiqmayapti, bilad. Seni ovozing endi chiqdi, seni ovozing endi chiqdi. Bos, endi shartdan. Bos. Bir yondiray. Mana bos, ketdi ovoz. Hamma bitta ketdi. Bos. Bos to'g'ri. Bos, tutam boshi. Men temada emasman. Endi izlayapman zayo. Telefon qildim. Endi shartdan, endi shartdan. Bos. Endi jilanadan. Bos. Let's go. Bos. Bos, ketdi o'g'li. Hamma ekran ussin. Ana endi ketdi. Ketdi, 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 ketdi. Sunduqlarni olinglar, 700 ta sunduqlar. Ketdi hamma ekran. Hamma ekran do'st. Endi jon. Ketdi. Jonlarni razmay basam, basam. Ketdi, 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 ketdi. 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 Ketdi, Anne, ne? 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 Ne